Assalomu alaykum. İsmim Jamol va Mehribonu. Yoshim 25 yoshda. Hozirda 8 oylik homiladorman. Avvalambor meni homiladorlik davridan oldin hamda homiladorlik davrida men bezovta qiladigan ayrim bir muammolarim bor edi. Ya'ni masalan, tinimsiz bosh og'rishi, doimiy qonimni quyuqlashib ketganligi hamda ayrim bir dori preparatlarini iste'mol qilishimga qaramasdan umuman bu muammolarni bartaraf qilolmayotgandim. Aynan bu kasalliklar hamda bu muammolar men homiladorlik davrimda juda ham ko'p bezovta qildi. Aynan uyqusizlik, bosh og'rig'i, tinimsiz bosh og'rig'i hamda qonimni juda ham quyuq bo'lganligi, hattoki 4 oylik vaqtimizda screening hamda Doppler tekshiruvlaridan o'tganimizda ular tomonidan bizga bachadon, ya'ni matka atrofidagi qonlarni quyuqlashib ketganligini, hatto bolaga to'g'ri qon yetib bormayotganligi natijasida bolada harakat juda sustligi tashxis qo'yilgandi. Shunda o'zimni eng yaqin insonlarimdan maslahatlari bilan aynan Beveroni firmasidan Super Omega mahsulot tavsiya qilindi. Va men bu mahsulotni olishga qaror qildim va hozirda 1,5 oydan beri bu mahsulotni iste'mol qilyapman va o'zimda sezgan juda ham yaxshilanish hamda meni bezovta qiladigan ko'pgina faktorlardan qutuldim deya olaman. Xususan uyqum juda ham yaxshilanganligini, ya'ni homiladorlik davridan oldingi holatdagiday o'zimni yaxshi his qila olishim, umuman uyqusizlik kasalidan butunlay forig bo'ldim desam ham bo'ladi. Umuman bezovtalikdan qutulganim. Keyin yaqinda hozir 8 oylikmiz. Yaqinda screening tekshiruvidan o'tganimizda umuman bachadon atrofida qotib qolgan qonlar qolmaganligini hamda bola yaxshi rivojlanayotganligini, aynan bola bosh miya tomirlargacha qonni yaxshi yetib borayotganligini va hech qanday endilikda muammo qolmaganligini eshitib juda ham quvondik. Undan tashqari 4 oylikda ko'z tekshiruviga borganimizda aynan ko'z ko'rish qobiliyatim ancha pasayganligini va susayganini o'zimda sezgandim hamda tekshiruv natijasida ko'zim minus darajada pasayib ketayotganligini aniqladik. Aynan Super Omega mahsuloti bilan ko'z zirinam ancha tiklanganligini, hozirda uzoq masofada ham yaxshi ko'ra olish qobiliyatim tiklandi. Aynan bu Super Omega mahsulotining foydasi deya olaman. Umuman meni ko'pgina muammolarim aynan shu mahsulot orqali bartaraf bo'ldi. Aynan Super Omega orqali. Men aynan bu firmani faqatgina bir mahsulotni emas, barcha mahsulotlarni endi keyingi rejam asosida albatta rejalashtiryapman.